O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018-yil 7-noyabr kunidagi jinoyat ijroiya qonunchiligini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida belgilangan vazifalar ijrosi yuzasidan jinoyat ishlari bo'yicha Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumani sudi binosida ochiq sud majlisi bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan tuman ichki ishlar organlari probatsiya guruhi hisobida turuvchi 2 nafar fuqarolar tayinlangan jazoni ijobiy o'taganligi va qilgan jinoyatidan chin ko'ngildan pushaymonligi sababli qolgan jazo muddatidan ilgari shartli ravishda ozod etildilar. Shuningdek, nazorat ostidagi yoshlarning turmush tarzi hamda shaxsiy hayotida yuzaga kelayotgan muammolar o'rganilib, tegishliligi bo'yicha masalani hal etish hamda amaliy yordam ko'rsatish yuzasidan chora-tadbirlar belgilab olindi. Mana shu qaror ijrosi yuzasidan Qumqo'rg'on tumani ichki ishlar organlari probatsiya guruhida hozirgi kunda 87 nafar nazorat ostidagi shaxslar jazo muddatini o'tayotgan bo'lib, ushbu shaxslar bilan doimiy nazorat ishlari olib borilmoqda. Ularni ish bilan ta'minlashda, moddiy yordam bilan ta'minlashda, shuningdek sodir etgan jinoyatdan to'g'ri xulosa chiqarib, mehnatga vijdon munosabatda bo'lib kelayotgan 2 nafar nazoratdagi shaxslar ushbu kun jinoyat ishlari bo'yicha Sho'rchi tuman sudi tomonidan o'talmay qolgan jazo muddatlaridan ilgari shartli ravishda ozod etildi.